Halol mehnat insonni ulug'laydi, elni aziz qiladi. Kashtachilik hunari bilan oilaviy tarzda shug'ullanib kelayotgan Buxorolik 70 yoshli onaxon ham o'z hunari orqali baraka topganlardan. Bugun u o'z kasbidan nafaqada bo'lishiga qaramay, yaxshigina daromad ham topmoqda. Muxbirimiz Muhibballayevaning hozirgi lahasi shu haqda. Mubina Ayaboltayeva 70 yoshda. Umrining 50 yilini kashtachilik va zardo'zlik bilan shug'ullanishga bag'ishlagan ayol hozir ham bir zum yo'qki kashta tikmay tura olmaydi. Sababi hunar bilan rizq topdik, elda aziz bo'ldik deydi onaxon. 72 yildan beri shu ish bilan shug'ullanaman desam ham bo'ladi. Aslida bu bizlarga ona meros kasbi. Onamning onasi kashtachi bo'lgan. Onam zardo'z bo'lgan, xolamlar ham zardo'z bo'lganlar. Bizga endi shu ish nasib qilibdi, ishladik. Bir qancha shogirdlar chiqardik, xudoga shukr. Shogirdlarimiz ham yaxshi unib, o'sib, ravnaq topib ishlab yuribdilar. Shu hunarning orqasidan non topib yeb yuribmiz, xudoga shukr. Hech kimdan kam emasmiz. 70-yillarda hunarmandlarga e'tibor yo'q edi, deydi Mubina ayaning dastlabki shogirdlaridan biri. Qiynalgan bo'lsak-da, xalq amaliy san'at sirlarini egallab, turli to'siqlardan o'tdik, deydi. U bugungi yengillik va imtiyozlarni gapirib. O'sha paytlar juda qiynaldik. Soliq tomondan kelib tekshirardilar. Bu iz yo'q, bu dokumentingiz noto'g'ri opa deb qisilgan paytlarim bo'lgan, pulga zo'riqqan paytlarim bo'lgan. Lekin hozirgi kunda soliq xodimlariga ming tasanno, biz uchun hamma qulayliklar, hamma sharoitlar qilib, kelib xabar olib, opa sizga nima yetmaydi, sizga nima yordamimiz yetmaydi deb kelib, hol ahvol so'rashni o'zi juda katta e'tibor deb o'ylayman. Yurtimizda hunarmandchilik faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan tadbirkorlik subyektlarida bir qator soliq imtiyozlari berilgan bo'lib, hozirda hunarmandchilik uyushmasiga a'zo bo'lgan tadbirkorlik subyektlarida ijtimoiy soliq summasi 50% qilib belgilab qo'yilgan. Mana shu kabi imtiyoz va imkoniyatlardan ruhlangan hunarmand ayollar o'z faoliyatida yangiliklarga qo'l urishmoqda. Ana shu so'zanalarni to'y qilishadi-ku, kelin kuyovlarni to'y qilishadi, shu bilan umri bularni sanduqqa yotadi. Men shunday bir yangilik chiqardimki, shular sandiqlarga yotmasligi uchun spalni garniturlar chiqarib, spalni garniturni ustiga men shunaqa choy shabla chiroyli chiqarib, bo'linchaklari bilan ichi yuzlariga kelin kuyovni nomlarini yozib yangilik chiqardim, lekin xursand, kim bir marta tikdim, endi o'shanga zakazim judam mana shu aholi territoriya. Bir bulutni ko'rib, unisi ko'rib, ularga ma'qul bo'lib, hozir zakasim yaxshi. O'zim va shogirdlarim mehnati mas'ulini ko'rib yashargandek bo'laman, deydi hunarmand ayol. Aslida asrlar osha sayqal topib kelayotgan hunar turi ham mana shu mehr va zavq bilan yasharib, avloddan avlodga o'taveradi.